İnsan bo'lardi. Uylandi, oila qurdi. Oilasi bilan bir 30 yil yashadi. 4ta 5ta bolalik bo'ldi. Lekin oila qurgandan beri bir kun tinchlik yo'q. Xotin bilan urush, talash, janjal, san u san bu oxiri zirikdi, hayotdan to'ydi. Buni bilan dedi hayot bo'lmaydi dedi. Ben hazır sağlam yürümmen, kadrimge yetmeyetken ayolum ertege başım yastıkı deyip dertmen bokasam, bana kadrimge yeter miydi? Koy, ben bununla acıraşamam dedi. Katıya acıraşamam dedi. Lekin akıllı insan eken, tohta acıraştan oldum, bu uluğ zatlardan maslahat soruyor. Acıraşayım mı, acıraşmayayım mı? Hazır ki okşayken, ahmak bir para satmaz eken, ortanı pulu göğülen valip talakta yuvaradı. Salih'e kızımız, bundan 2 yıl, 2 yarım yıl aldım. Oshqozon va qizil o'ngga tushgan, normalim kislota zilmasdan ichib qo'ygan. O'sha kunlari oshxonaga kirganimda yig'lab oyi deb chaqirdi. Chaqirganda kelib qarasam, og'zilari, lablari shishib ketib qoldi. Ko'pirishni boshladi og'zi, qayt qilishni boshladi, shilimshiq qayt qildi. Suv shunaqa qayt qilishni to'xtamadi. Qayt qilavergandan keyin hushidan ketib qoldi. Hushidan ketib qolgandan keyin men qizimni ko'rib o'zim ham hushimdan ketib qoldim. Biz hozir qo'ldan kelgancha harakat qildik. Qo'limizdagi bor mol-mulkimizni sotib tuzatishga harakat qildik. Doktorga olib bordik, ko'rsatdik, sampida davoladik. 3 marta operatsiya bo'ldi. Turkiyadan kelgan homila stent qo'ydi. Stenti neudachniy chiqdi, yaxshi chiqmadi. Qizimizni hozir zudlik bilan Rossiya Federatsiyasida davolatishimiz kerak, chunki uni vaqti juda ham oz qolgan. Boshida har 40 kunda borib ovqat yeyish uchun buzlab kelinardi. Bu kamayib borib 5 kunga tushib qoldi. Hozir har 5 kunda borib ovqat yeyish uchun buzlab kelyotdik. Endi oxirgi marta borganimizda mana burnuga shlanka qo'yib beramiz, bu oxirgisi. Endi bundan buyog'i Rossiyaga olib borishingizga to'g'ri keladi deb tushuntirishdi. Endi hozir bizning muddatimiz oz qoldi. 10-15 kun ichida shu qizimizni Rossiya Federatsiyasiga borib davolatib kelishimiz kerak. Ichidan shu hazm qilish mexanizmini yasab berar ekan shu yerda. Yaxshi insonlar ko'p xalqimizda shu kichkina qizim uchun yordam beradigan, yordam qo'lini cho'zadigan, ayamaydigan yordamini yaxshi insonlar ko'p, men bilaman. Ilohim shu bizga shunchalik yordam qo'lini cho'zganligi, ilohim Allohim ming barobar qilib qaytarsin. Ikki dunyo saodatini bersin. Hech kim farzandi bilan sinamasin. Ilohim farzandi yo'liga farzandi bersin. Shunaqa ilohim Allohim ko'rib biluvchi zot, ajri savobi bor bilaman Xudo xolisa. Ota oxirida biladi. Kelib dom birinchi aytadigani domila bo'ladi. A qo'yishga qo'yibsan, nagilsan qaytarib olyapsan. Nimaga? Qo'ydingmi? Mart bo'l, erkak bo'l. Yo shunaqa joy bormi? Taloq qo'yversang, kelsang, domila ushtursan, bersang, nikoh o'qib qo'yuradigan joy bormi? To'rttala mazhabda uch taloqni o'zini eriga qaytadan nikohlash haromlik deganlar. To'rttala mazhabda. Uni sharti bor. O'sha shartlariga ko'nsanggina taloq qil, chidasanggina taloq qil. Bo'lmasa qilma. Kepti bir ishonbarni oldiga. Ishonbar assalomu alaykum. Aman bir oila qurganimga 30 yil bo'ldi. Bir kun ham tinchlik yo'q. Oxir to'ydim, bu hayotdan zerikdim. Bir hurmatim ham yo'q, boshqa yo'q. Men ham xotinimni so'kaman, u ham gap qaytaradi. Xullas bo'lmapti bu. Men yashamayman. Shunga sizdan maslahat so'ragani keldim. Men xotinim bilan ajrashib taloq qilaymi yo ajrashmaymi desa, ishonbojim o'ylab o'tirib bir minutcha o'ylab o'tirdi-da boshini mundoq saray-saray qilib bir miyig'ida kulib, "Butam, endi sen ajrashasanmi? Sen ajrashmaysanmi? Buni endi qizig'i yo'q" dedi. Nima qilsa, bir oylik umring qolgan dedi. Bir oydan keyin o'lasan. Nima? Bir oydan keyin o'lasan? Rostsanmi, rostsanmi? Menga duo qiling, ishonma. Qaruzi qo'ltig'idan chiqib ko'chaga chiqdi. Shunaqa iflos odam ekanki, tekkanga tegib, tegmaganga kesak otadigan odam ekan, ko'chaga chiqib o'y Abdurahmon aka, kecha uzr sizga qattiq deyib qo'ydim, dilingizni xafa qilib qo'ydim. Voy otajon, Ali kuni Ali xafa qilib qo'ydim. Voy birodar, hammadan kechirim so'rab borgan.
uyiga borsa har kuni eshigini gumbara qars qilib tepib so'kinib kirayotgan inson eshigini sekin ochibdi. Sekin olsa xotini hovlida turganimcha nima bo'ldi? Jinchaldimi bo'ldi? Shuncha yildan beri birinchi marta mana shu bunday qilib kirishi sekingina yumshoqqina so'kib kirardi. Keyin kiribdi-da xotin, xotin yaxshimisan, tuzimisan, sog'ligin yaxshimi, bolalaring hayotda qilmagan, bir marta halidan xavol olmagan, darro kechirim so'rab, o'zi az kechir xotin, men senga erlik qilib bir marta hurmat ham qilmadim, odamni muomala ham qilmadim, kechir, bo'ptiki zo'rlabman, bo'ptiki so'kibman, boshqa xo'rlanman, meni kechir, uzr desa, oxiri xotinni ham rahmi kelib yig'lab turib, o'zi dadasi siz kechiring, men sizga yaxshi xotinlik qila olmadim, hurmatingizni qilib, u ham kechirim so'radi. Keyin qo'lidan ushabdi-da yur debdi, qaynota qaynonaning oldiga boribdi, ulardan kechirim so'ragan, shuncha yil turmush qurib sizlarga bir tinchlik ham bermadik, rohat ham ko'rmadinglar, bizlarni kechiringlar, uzr endi. O'sha kundan beri masjidga qatnab qopdi, besh mahalla. Mahalla tomi ketib qopdi. Sanmisan, urosdan sanmi? Sen o'zing chiqdingmi masjidga? Voy, bo'lar ekan-ku, voy, insof bersa, kichkanmas ekan dedi. Mahalla xursand. Namozni birinchi safda imomni orqasida o'qirmish, tasbihlarni o'g'irarmish, duolarni qilarmish. O'sha kundan beri qavmi qarindoshlardan, ammadan xabar olgan, xoladan xabar olgan, qo'ni qo'shnilardan xabar olgan, qo'liga tushgan pulni ihson qilgan yetim yuz, hamma hayron. Nima bo'lyapti o'zi bu? Lekin dardi ichida, o'lasan degan dardi ichida, lekin kun ketyapti, g'ir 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 kun ketyapti. U yaxshilikni qilib, yaxshilikka to'ymayotdi. Oxiri 30-chi kun keldi. G'usullarni qilib, yangi liboslarni kiyib, oppoq parastinalarni sotib yotib olib, o'limini kuta boshladi. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh, la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. O'lmadi. Turarmış, namaz okurmuş, yani yotarmış, ölümüktü. Ertesi günü yine şu akval, usulü kılarmış, yenge kimler yotup ölümüktarmış. Turarmış, namaz vakti de namaz okurmuş da şart da yine yotup ölümüktü. Üçüncü günü yine şu akval, yine ölmüktü. Şart durdu da, boyagi ishonbani oldiga bordi. Ishonba, sizdan bir oy oldin keluvdim. Oilamdagi notinchliklari, xotinim bilan kelishmovchiliklar aytdim, ajrashaymi, ajrashmaymi dedim. Sen ajrasan, ishlasanmi, ajrashmaysanmi, qizi yo'q. Bir oylik umring qoldi dedingiz. Ha, sanmi deydi. Aman. Bir oylik umring qoldi dedingiz. Mana bir oy o'tdi, yana qo'shimchasiga 3 kun kutib o'tirdim o'limni. O'lmadim-ku debdi. Ishonba o'lmadingmi debdi. Yo'q desa bir kun ölesen dedi. Bizlerge bu işare. Bir kun ölesen dedi. Bir kun ölemiz. Maşiyerde hiç kim komiydi. Hiç kim. Nam nişan komiydi.